Assalomu alaykum, qadrli pazanda muslimalarimiz. Sizlar bilan yana muslimat oshxonasida g'oyibona bo'lsa-da ko'rishib turibmiz va bu safar biz yana Gulnoza Odilovaning xonadonlariga keldik. Bugun ular bilan hayit dasturxoni uchun mazali bo'lgan shirinlik tayyorlaymiz, to'g'rimi? To'g'ri, assalomu alaykum. Xush kelibsizlar xonadonimizga. Kelayotgan hayit ayyomlaringiz bilan. Rahmat. Bugun sizlar bilan biz shokoladni kurabiya tayyorlaymiz. Bizga kerak bo'ladi 200 gram sariyog', bitta qoshiq razaxetel, choy qoshig'ida ozgina tuz kerak bo'ladi, 100 gram saxarning pudri, bitta qoshiq jo'xori kraxmali, bezatishga shokolad, tuxum va un. Bitta dona tuxum yetadi? Bitta dona tuxum yetadi, uni ham sarig'ini ishlatamiz. Hayit dasturxoniga juda ham oson, tez tayyor bo'ladi. Hamma har doim chak-chak bo'g'irsoq qiladi, buni tayyorlash shunaqa qiyinchilik tug'dirmaydi. Ya'ni odatimizga ko'ra, bir kun avval tayyorgarlik ko'rib, qo'shnilarga taomlar olib chiqiladi-yu, shunda ham tortib qilsa bo'ladi menimcha. Bo'ladi. Unga ham qulay. Ham oson. Demak, biz boshlaymiz azizlar. Sizlar esa ruchka qog'ozingizni tayyorlab, bizni kuzatib boring. Bismillah deb ishni boshlab olamiz. Uni sovib olamiz. Jo'xor kraxmali nima vazifani bajarib beradi? Xamirimiz juda ham yumshoq, asosan sariyog'ga qorilayotgani uchun bo'linib ketmasligi, shaklni o'sha berish uchun. Undan oldin ahamiyat bergan bo'lsangiz, kamroq savoldim. Yetmaganini keyin solinadi. Qo'lga yopishmaydigan yumshoq xamir bo'lishi kerak. Tuxumni faqat sarig'ini solamiz. Faqat sarig'ini. Oqini bunga solasiz. Sarig'ini, ha, sarig'ini menga solasiz. Ko'rasiz, oqini bitta oqini ishlatamiz. Kerak bo'ladi bizga bezatishga. Endi ozgina mushlab buni birpas tindiramiz. Mana xamirni hozir tindirishga qo'ydik. Bizga yana hozir xamnon pista kerak bo'ladi. Biz xamir tinguncha tozalab turamiz. Xamir necha daqiqada yoki necha soatda tinish kerak? 5-10 minut tinsa yetadi. Xamnon pista ham bezagi uchunmi? Xamnon pista bezatish uchun duxovkaga qo'yishdan oldin biz tuxumga botirib, xamnon pistani hozir maydalab botirib, keyin gazga qo'yamiz. O'zini ajoyib bo'lgan uslublari bor ekan. Kuzatishda davom eting. Demak, qadrli muslimalarimiz, hozir chaqib olgan xamnon pistalarimizni mana shu yerga solib, maydalab olar ekanmiz. So'rim so'rayapman. So'rayman. Yong'oqdek qilib, zo'lichi qilib yasa olamiz, dumaloq.
mana kurabiyalarni shakl qilib oldik, shaklga keltirib oldik. Endi bularni o'rtasini teshib chiqishimiz kerak. Bunaqa narsa hosil bo'lish kerak. Uning uchun juvani orqa tarafi bo'ladi. Hammada menda juva qalinroq bo'lgani uchun bunaqa idishdan, anaqadan lopatkadan foydalandim. Demak, vaziyatdan chiqsa bo'ladi. Ha, bo'ladi. Ha, to'g'ri o'zingizga moslashtirib bo'ldi. Oldin unga botirib, bismi. Keyin o'rtasini shunaqa qilamiz. Mana endi tayyorlab oldik. Boyigi tuxumimizni oqi mana endi ishlatamiz. Mana xandon pistamiz bilan. Tuxum oqiga oldin botirib, keyin xandon pistamizga botiramiz. Hidlarini qarang buni. Ana endi biz shirinligimizga shokoladimizni tayyorlab olamiz. Uning uchun mana bunaqa tayyor qopchalar bor, konditorning. Solib olamiz. Shokoladimizni maydalab ichiga solamiz. Solib, keyin suv suvdami qaynoq suvda qilib, ha, eritib olinadi, eritib olinadi. Shokolad bilan to'ldiramiz. Bay bay bay. Tabga ko'ra ustiga qulupnay, malina va yana boshqa bir mevalarni ham qo'yish mumkin. Ishlatsa bo'ladi. Mana qadrli muslimalar, bizni tayyorlagan kurabiya tayyor bo'ldi. Albatta, bajonidil yeb ko'rgan bo'lardim, lekin ro'zaman. Shuning uchun, inshaalloh siz ham albatta uyingizda tayyorlab, tatib ko'ring. Menimcha hididan mazaliligi shunday bilinib turibdi. Men ham uyga borib albatta tayyorlab ko'raman, inshaalloh. Mana shu retsept asosida. Sizga kattakon rahmat. Alloh sizdan rozi bo'lsin. Qo'llaringiz esa dard ko'rmasin hech qachon. Hayit dasturxonimizni mana shunaqangi tez va oson pishadigan shirinliklar bilan to'ldirib, yaqinlarimizni xursand qilishimiz mumkin. Demak, sizga yana bir bor rahmat. Sizlar bilan esa xayrlashamiz. Kelgusi muslimat oshxonasida ko'rishguncha xayr. Like va qo'ng'iroqcha tugmasini bosishni unutmang.